سلام علیکم همگه، هرلیکیچ افیرگه تشریف بیرگنلرگه رحمت. کیمیا حقیده گپلشمیز دیب کچه ایتگندیک، مانا بوگون کیمیا حقیده اوزوم بیلگنچه اوزوم حیران قالگن اوزوم حیرتلنگن کینولار حقیده گپلشماقچیمن. شو آزگینه بولسا هم insonlarga, kuzatuvchilarga yaxshi kinoni tanlab ko'rishda yordamini bermoqchiman, chunki har qanday kinoni ko'raverish ham yaramaydi. Kinoni tanlashda endi juda ko'p tavsiyalar bor. Men o'zim tavsiyamni aytadigan bo'lsam, sizni hozir qaysi mavzu qiziqtiryapti? Tarixiy mavzumi? Real voqealarga asoslangan filmmi? Fantasymi? Trillermi? Qiziqtirgan janriga qarab, kinoni qiziqtirgan janriga qarab, kim marhamat? O'sha yo'nalishdagi filmlarni ko'rishingiz mumkin. Hamma kinodan ham qaysidir ma'noda saboq chiqarish mumkin. Men ikkita yo'nalishdagi asarlarda, ikkita yo'nalishdagi kinolar ko'proq ko'rishni tavsiya qilaman. Birinchisi bu romanlar asosida film suratga olingan. Romanlar asosida suratga olingan filmlar. Ikkinchisi bu real voqealarga asoslangan film. Mana shu ikkita yo'nalishda olingan kinolarni men ko'proq qadrlayman. Va o'sha shu yo'nalishda ijod qilgan ijodkorlarni ijodiga qattiq qiziqaman, chunki hayotda kinoga aylantirish har kimga emas. Uni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Jek London Uch qalb degan roman yozgan. O'sha Uch qalb degan romanni yaratilishiga o'sha kinochilar sabab bo'lgan. U kinochilar kelganda Jek Londonni oldiga mana shunaqa serial yozib berasiz degan. Jek London Uch qalb degan o'sha bir sarguzasht, adashmasam ancha yil bo'ldi o'qiganimga, sarguzasht janridagi o'sha bir chiqarib degan bir sevgi sarguzasht mavzusidagi bir serial yozib beradi adashmasam. Uni suratga olib bo'lgandan keyin Jek Londonda shu buni suratga olingan bir asarni roman qilib chiqarish fikri tug'iladi va chiqarib degan roman chiqaradi. Shaxsan menga bu asar O'zbekistonda bor, kamyob bo'lsa ham, lekin yoqqan. Hozirgi yoshimda mana shu asarni o'qimagan bo'lishim mumkin edi, lekin o'sha 15 yosh bilan 20 yosh orasida o'qish kerak, tasavvurni boyitish boyitadigan roman. Mana real voqealarga asoslangan film Gucci uyi. Don Gucci. Gucci firmasini ayniqsa qizlar bilishadi. Modaga qiziqadiganlar bilishadi. Gucci firmasi mashhur. Gucci ismligini ham bilishsa kerak ko'pchilik, bu italyancha ism. O'zim modaga, dizayn sohasiga qiziqmaganim uchun bu ma'lumotlarga ega emas edim, lekin yaqinda shu Gucci uyi filmini ko'rganimdan keyin bir qiziq ko'rsam, Gucci o'zi bir asrga ega firma ekan,
ko'kalar adashmasam asos solgan. Buni o'sha Gucci'ni o'sha 90-90 yillarda, 95-97 yillardagi bir qotillik voqeasi asos qilib olingan film uchun. Aka ukalarning bolalari, ya'ni amakivachchalar meros talash firmani aksiyalarga ega bo'lish uchun qaysidir ma'noda tortishuvga borishadi. Adashmasam Maruzio, adashmasam. Ismini aytish shart emas, o'sha bosh qahramon yigit amakilarini firmadan siqib chiqarishga deyarli erishadi, adashmasam erishadi. Lekin uni xatosi yaxshi xotin tanlamaganligida bo'ladi. O'sha advokat yigit, endi o'sha firmani 50% aksiyalariga xo'jayinlik qiladigan advokat yigit. Shu tungi klubda tanishgan qiziga uylanmoqchi bo'ladi. Tungi klubda tanishgan qiziga uylanishiga otasi qarshi chiqadi. Lekin amakilari qo'llab-quvvatlab har bir o'sha firma ishlariga jalb qiladi, lekin otasi uni merosdan, vasiyatdan o'chirishni aytsa ham, lekin baribir ko'ngli yumshab, baribir o'ylayotganda bitta o'g'il bo'lgan uchun shekilli, baribir o'sha katta firmani 50% aksiyalarini unga qoldirib o'ldirib bo'ladi. Yigit amakilarini qamatgandan keyin yangi hayot boshlamoqchi bo'ladi. Ikkita qizi bilan o'sha ikkita qizi bilan xotinini tashlab ketadi. Endi xotini ko'z ochib ko'rgani baribir xotini bu narsani ko'tara olmaydi. Kinoni ko'rib ayollarda bir rashki deydimi? Ayollarda rashkidan, ayollarda bir nafsidan, ayollarda noto'g'ri yo'ldaligidan bir asabiylashib qoldim. Endi tasodifni qarangki, o'sha Ridli Skottni mana shu filmi ko'rib bo'lgandan keyin ikkinchi yana bir 2021 yana bir yaxshi filmlari bir so'nggi duelda ham ko'rdim, ketma-ket bir kunda ko'rdim adashmasam. So'nggi duelda ham, последний duelda ham ayollar mavzusi. Gucci filmida er tashlab ketadi. So'nggi duelda esa ayol kishi o'zi xohlamagan holda eriga xiyonat qilishga majbur bo'ladi. Ayolda bir makridan, ayolda bir ahmoqona harakatidan bir nafratlangan joyim shu bo'ldi. Ko'nglimda bir tugun paydo bo'ldi o'sha. Ayollarda makri, ayollarda nafsi, ayollarda ahmoqona rashki. Shuni o'ylab ertasi kuni tinchim buzildi-da, shu kinoni ko'rgandan keyin
yonidagi uylanmagan bolalarga qarab xotin tanlashda adashma, xotin tanlashda adashma, xotin tanlashda adashma deb takrorlaydigan bo'lib qoldim. Chunki Gucci uyi filmida mana shu millionerni xotini o'ziga berilayotgan o'sha 800 ming dollar alimentga qoniqmay erini o'ldirish uchun qotil yollaydi. 2 sumka pul bilan, birinchi o'sha o'ldirishdan oldin 1 sumka pul beradi. Bu insoniyat fojiasida endi. O'zi ko'z ochib ko'rgani, ikkita qizining otasini pul uchun, mansab uchun, boylik uchun shunchaki qotil yollab o'ldirishi juda katta fojiada. Odamlarni nafs boshqarayotganligi, odamlar nafs uchun yashayotganligi, odamlar hirsini qondirish uchun yashayotganligini mana shu kinoda ko'rsa bo'ladi. Endi bu filmdan xulosa chiqarishga baribir inson o'ziga bog'liq. Filmni o'zi ko'ring. Gucci uyi filmini albatta ko'rish kerak. O'zi bilgan holda o'zini dunyo qarashidan kelib chiqib xulosa qilish kerak. Mani xulosam salbiy qahramon mana shu xotini. Salbiy xotini. Mana shunaqalardan jamiyat tozalash kerak degan narsalarni men ko'rdimda. Ogohlikka bir ziyraklikka. O'zi shunday bir bolani bir chiroyli tanlashgan. Boshida o'sha tun klubda tanishgandan, otasini oldiga borishgandan o'zi xotinni bir shallaqligi, o'zini aqlli ko'rsatishga harakat qilayotganligi. Otam tomoshabin sifatida bu bola bu qizga munosib emas. Bu bola judayam baland intellektga ega. Bu bolaga bir boshqa yaxshi qizlar nasib qolar deb kutdim. Lekin bolani bo'shligi, bolani bir hissiyotlarga berilishi unga uylanishiga olib keldi. 2 qiz farzandli bo'ldi. Biznesida bunday parakandalik bo'ldi. Endi oilasidan ajrashgandan keyin o'z advokat yigitga firmani boshqarishga qiynaladi. Uni qaysir ma'noda chet ellik sheriklari Gucci firmasi orqali qanaqadir narkotik moddalar savdosini yo'lga qo'yishmoqchi bo'ladi-da. Oxiri bir tupik yo'llarga kirib qoladi yigit. O'sha bolani adashishida, hayotda adashishida oilasi, o'zini xotini sabab bo'ldi-da. Birini ko'rib fikr qil, birini ko'rib shukur qil deydi-yu. Yigitni 38 yoshida o'lib ketgani hammaga ma'lum qiladi. Hayotda hali qilish kerak bo'lgan ishlari turganda o'lib ketyapti. Gucci uyi filmi o'sha qahramonlar hozir yashayapti. O'sha 2 ta qiz xotini qamoqdan chiqib pullari ko'p yashayapti.
qachon qahramon tug'iladi, qachonki insoniyatga ezgulik qilgisi kelgan odam paydo bo'lsa jamiyatda kino qilinadi. Bu kino o'sha insoniyatga qilingan yaxshilik tagida eng insonni qadri mana bu nafsdan, mana bu boyliklardan ustun ekanligi haqida bir aytmoqchi bo'lgan uchun o'sha ayol Patritsioni Lady Gaga o'ynagan, Gucci'ni amakisini Aldo'ni Al Pacino o'ynagan. Xarakterlar topilgan. Juda bir drama mavzusida, janrda drama oilaviy drama judayam zo'r kino, uni kino akademiklari ham yaxshi baho berishgan. Balki o'zbek tiliga ham tarjima bo'lib qolar. Gucci uyi filmi hozirgi odamlarni dardi, 90-yil yilda bo'layotgan voqea. Endi men Gucci uyini boshqa tomonini gapirmoqchiman. İnsanlar mehnat qilyapti ekanda, nimadir yaratyapti ekan. Biz bexabar ekanmiz. Gucci mi, boshqa mi bir. Mani o'ylantirib qo'ygan narsa shu bo'ldi. Birinchi shu qizlar tanlashda, oila tanlashda ehtiyotkorlik, bir aql idrok bilan, his tuyg'ular emas, aql idrok bilan turmush qurish degan narsalar haqida o'ylab qoldim. Ikkinchisi, Gucci firmasi dunyoga nima berdi? Dunyo odamlariga nima berdi? Gucci, umuman shu italiyalik modelyer, dizaynerlar dunyoga nima berdi? Dunyoga bir boshqacha bir taomlarni yetishtirib berdi desa bo'ladi-da. Oddiy tuflisi bor ekan, erkaklar tuflisi, uni ichiga qanaqadir tilla ishlatarmikan, shunaqa ishlatarkanda qanaqadir yaratgan shuni. Bo'lmasa buni o'zbeklar ham yaratsa bo'lardi-yu, to'g'rimi? Oddiy tuflini yaratish qiyinmi? Qiyin emas. Mehnat qilish kerak faqat. G'oya, mehnat. Ozgina lirik chekinish o'sha alifbo o'zgartiramiz deb yurganlar bilmadim. Ben şahsen karşıma alifbomuzu o'zgartirish kerak emas. Boshqa narsalarni o'zgartirishimiz kerak. Alifboni o'zgartiradigan bo'lsak, kamchiligi bor, hamma narsada kamchilik bor. Madhiyamizda ham kamchiligi bor, kerak bo'lsa. Madhiyamiz ham mukammal emas. Madhiyamizda ham o'zgartirish kerak bo'lsa.
aklımız tolışıp gidip nümalardır uzgartın vakçı bul etkenimiz mi? Şu hafta post geldi, şunu okudum, küldüm ağzı. Yani bu filmi kaytamız. Ozi yaqindagina kiril mi, latin mi, kirilda yoz, latinda yoz deb o'zgarib keldigan. Endi o'zgaradigan bo'lsa nima deymiz endi? Uchta narsa paydo bo'ladi. Kiril yozuvida yoz, yangi latin yozuvida yoz, eski latin yozuvida yoz. Nima bo'lamiz? Alifbo insonlarni ongini oqsatadigan darajada yomon emas. Alifbomiz juda zo'r. Endi bu shaxsiy fikrlarimni aytishga qaysidir ma'noda haqqim bor. Gucci filmi haqida gaplashayotgan, Gucci uyi filmi haqida gaplashayotgan. Gucci uyi filmi odamlarni yaratishga bo'lgan ishtiyoqini ham oshiradi. Odamning yaratish qobiliyati eng ulug' hislat deb bilaman. Bu dinda ham ulug'lanadi. Bir kunlik olimning ilm olgani, bir kun olimning ilm olgani orifning 10 kunlik ibodatiga teng deyiladi. Bilim olayotgan, ilm olayotgan, ilm qilayotgan olimlarni men boshimga qo'yaman. Olimlar kerak. Mana shu Gucci filmida ham shu yaratuvchilik qobiliyati haqida. Kosa tagida nim kosa. Za kulisami, kadr ortqasida gaplar bor. Qarangki, taqib yurgan erkaklar taqadigan o'sha qayish deydimi? Qayish o'sha remen. Remenni ham biz o'ylab topmaganmiz-da. Buni Yevropami kimdir o'ylab topdi. Tagini kovlasangiz chiqadi. Mana qish faslida kelyapman, dekabrda yarmidan o'tdik. Qish faslidamiz. Kurtka kiyamiz. Kurtka nima zaklyopkasi bor. Zaklyopkasini ham biz o'ylab topmaganmiz-da. Zaklyopka tugmasi bo'ladi, temir tugmasi. A Gucci Italiyadan chiqib shu nimalardir yaratishga nimadir boshqacharoq. Shaxsan man Gucci kiymayman. Kiymasdan o'tib ketarman. Lekin ularni muxlisi bor ekan o'sha Gucci. Gucci'ni tanlaydigan, Gucci'ni qadriga yetadigan, Gucci'ni sotib oladiganlar bor ekan shu darajada. Gucci mashhur. Va kinosi ham ma'noda yaxshi. Boya olimlar haqida gapirdik-ku, olimlar haqida. Olimlar haqida bir 8 qator she'rim bor.
zamon e'loni. Kuchli tarixchilar, doktorlar kerak. Ishlayman deganni ishga olamiz. Iymon yog'dusidan sog' bo'lsin yurak. Orzudan ham ortiq maosh beramiz. Neki kasb bor. Neki kasb bor, hatto beshik bolani suvchimi kosmosni kutib qolamiz. Buyuk kalom kabi bitta sharti bor, vatanni sevganini ishga olamiz. Ishlayman deganini ishga olamiz, vatanni sevganini ishga olamiz. Menimcha Gucci uyi film bahonasida men o'ylagan, o'zimda shaxsiy fikrlarimni aytdim. Bizga ham shunaqa kinolar olish nasib qilsin. Bizlar qachon bunaqa kino olamiz? Qachonki birlashsak. Bizni kinomizda birlashish yo'q. Hamma aravani o'ziga tortadi. Kinoni birlashtiradigan odam paydo bo'lsa, biz kinoda birlashsak, xalqda kino haqidagi fikrlarni jamlay olsak, boshqa kinolarga o'xshamagan o'zbek kinosini yaratamiz va yaratish kerak. Hozir o'zbek kinosi degan nom ostida berilayotganlar o'zbek kinosini etaloni bo'larmikan? O'zbek kinosi degan so'z etaloni bo'lish uchun chet eldan o'g'irlanmagan, chet eldan g'oya olinmagan, chet el musiqasi kirmagan, o'ziga yarasha bir nimasi bo'lishi kerak, o'zligi, o'zbek kinosining o'zligi. O'zbek kinosining o'zligini izlayapmiz. Buni ko'p yechimga olib boradigan, yechim qilish kerak bo'lgan juda ko'p savollari bor. Moliyaviy masalalar, audit masalalari, reklama, kadrlar masalasi, texnika masalasi. Inshaalloh, mana shu o'zbek kinosini, o'zbek teatrida ozgina bo'lsa ham xizmat qilishimizga nasib qilsin, ilohim. Menda nima uchundir kommentariylarim chiqmadi. Gaplarim hech kimga yoqmadi shekilli. Yana 30 sekund kutamiz, kommentariylar paydo bo'lmasa. Xayrlashamiz.
sog'lik salomatlik bo'lmagan charchamaylar.